KFC'dan sovg'alar dasturxoni. Har hafta iPhone 17 Pro va 100 million so'm yutish uchun tanlovda qatnashing. Pepsi bilan, lazzat bilan. Bolalar, mana bizda bugun нереальный challenge va состав ko'ryapsizlar. O'ta бешеный, 5 ta задание bo'ladi. Kelgan bolaga tariximdagi eng katta priz boshig'i kiyiladi. Eres melodía que no se va jamás. Bitta men hal qildim buni. Bu o'yinda darajalar bor. Shunchasi turibdi, lekin bitta men hal qildim. Xo'p, do'stlar, bizda birinchi shart qizib olish uchun birga bir защитник bilan chiqiladi. Bo'ldi, mana do'stlar, hozir отбор eng kuchli eli, shuning uchun hammaga eli chiqib beradi. Chaqirayman, man ketadi. Kelishildi, men bir chiqaman. Yo'q, chiqib. Lekin, брат, kuchli соперник. Golga ishlash kerak, boshdan oyoq kiyinasaga. Entra sai molhado, entra sai molhado, é nesse vai vem. U бля! U бля! Fint o'tmas ekan. Islom fintini qilmoqchi edimda. Jahon nimadir qilmoqchi bo'ldi? Yamalli fintini nima? Ha, do'stlar, mana Omonjonov уровень ko'rsatyapti. Jahonni sezgani ham yo'q. Endi ko'ramiz Islomni. Islom kaskaniki, kaskanisi hozir o'ylabdi, o'ylabdi. Islom o'ylabdi. Nima qilsam ekan? O'sha mashhur alda bo'lmaydigan insonga qarshi birinchi marta chiqaman. Ko'rasiz. Shit not Bonte quick. What you finna do? 'Cause this gon' make the news. Gotta make your move. Told that bitch get in 'cause she looking confused. I broke the rule. 'Cause this bitch a witness. Plus I just popped through, but she ain't crying. And this hoe is smiling. Plus this bitch look cute, so we slide out. I'm checking my mirrors. Made it to the house. Told her about. You not really hungry. I not got no doubt. I know you mad. 433 bu lekin agar. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi olingan bo'lsa. Yaxshi, yaxshi. Eli, beling yaxshimi? Aka, belish joyidami? Yelim joyida albatta. Qolganlar shansi. Man challengedan костоправ ga borsang kerak, bel to'g'irlaganman. Shu Islom уровень ko'rsatdi. Elan chustut qilmadi paga. Shunaqa Jamani lekin. Ko'ramiz hozir. Уже bilasizmi, Islomda nima bo'ldi hozir? Галочка yondi. Reels tayyor bo'ldi. Zo'r boshladim, bolalar, bugun kiyinib ketishim kerak. Men buni roligida, блядь, nimadir o'xshamadi, ha. Chuamenini deb yutqizuvdim. Bugun olib ketmasam bo'lmaydi. Ko'rasan o'zing hali. Carros na madrugada, ninguém na minha lupa. Sombra me segue, eu piso mais fundo. Ya aldavor. Yo'q, men juda kuchli ekanman, bolalar, bundan narsa qilib chiqsam. Bila, birinchisidan keyin bu yoqqa ketadi deb o'yladim. Islomga скидка qildim, qolgan скидка yo'q. Qolganlarga 5 shans. Voy, eng qiziq, hozir erlar chiqqanda men отбор ga tushaman. Hozir olib qo'ysam 100 foizli страшный reels bo'ladi. Chapga olib tegib qoling, aka, bo'ldi. Kerak emas, do'stlar. Давай, Sava. Lekin aka, men ishonaman sizga. Ishonasan? Men stavka bugun sizga qilganman. Tayyormisan, Qoravoy? Vai jogando, oi. Vai jogando, vai tomando, vai jogando, vai tomando. Voy! Yeyvoraman hozir. Olib qola olaman deb o'ylaysizmi? Olib qolish bu yoqda tursin. 16 ichiga kirmaydi. Kulyapti sizdan. Kim? Kulishga hali erta. Y cuando el beat sube, te quiero más. Eres melodía que no se va jamás. Почти olib qo'ydi, lekin futbolda почти degan narsa 100% olish kerak. Do'stlar, mana ko'rdinglar, Islom bilan Eli urdi. Keyingi shart esa bizda two touch. Bolalar, two touch. Ikkita imkoniyat bor. Пока sizda 0. Ikkitadan ikkita uraman. Chapda. Yaxshi, Jahon. Jahon, давай, boshidan dizmaral ushama. Bila, yo'q gol. Давай, давай, ey, oxirigacha. Kiyim tepa-pastim rosa ko'p, lekin yangi сороконожка yoki krossovkadan mayda voz kechmaslik. Tursidanchi? Tursigan beradim. Ha? Tursigan bormi? Yaxshi, yaxshi. Texnika barsa, точность o'zbekcha bo'ldi faqat. Что-то не то nimadir. Prime'da kelganman, bor. Sizlarga shou kerak. Mexi kanalida adashmasam birinchi martamanmi? Voy, bila, Mexi kanalida birinchi marta chiqyapman, bolalar. Давай. Man keyin. Kiyinib ketmasam bo'lmaydi, bolalar. Keyingilarni ham sekin-sekin urib ketaveraman. Islom bugun yaxshi tahorat olib kelganga o'xshaydi. Uyushtirilgan. O'xshayapti hamma narsa. Ikkitadan ikkita ursam, Islomga yeta olaman. Yana gapiring. Ikkitadan ikkita ursam, Islomga yeta olaman. Ikkitadan ikkita ursam, Islomga yeta olaman. Нереальный seyf bo'ldi. Top 50 tada bir 21-o'ringa seyf. Bitta ursam, хотя бы Islomga yaqinlashaman. Oppa. Ichkariga kirdi lekin. Kirmadi, kirmadi. Mayli, mayli. Ko'raylikmi, Saru? Ko'p gapiryapti. Давай, давай. Vai jogando, vai tomando, vai jogando, vai tomando. Такой нежный прием. Yaxshi, yaxshi. Hammasi ishtanga tegyapti. Уровень bilinadi-da baribir aka. Lekin hali ham ishonaman. Haliyam? Ha, stavkam turibdi. Darajang bosib qo'yapti maqa bizni. Yo'q darajang biladi. Shihob olay, o'zi ham biladi. Aka, bolalar sus. Bilmayman nima. Yaxshi tepishyapti bolalar, просто kirmayapti. Shunaqa, shunaqa. Yaxshi tepib gol urolmagandan ko'ra yomon tepib gol ursin. San turgan vaqtga yozdim, yomon tepib gol uraman. Давай, ko'mir. Bu kopto'da miyangizdagi narsalar qila olmaysiz. Ani pari kola solgan kopta shu emasmi, mabodo? Urolmasang armiyaga ketasan. Vai jogando, Ele gol bo'ladimi yo'q bugun aka? vai jogando, vai tomando. Bunaqa o'tkazish mumkin. Salfetka Tushunmayman. Salfetka qo'llar. Yugurib borib koptoni tepib borsa bo'ladi-yu bunda. Xunuk tepib gol uring dedi. Mana xunuk tepdi, gol bo'ldi. O'zim ham hayronman. Mana borib. Qo'lim real salfetkali qildi mana shu darda borib. Ele o'zingiz ham ishonmayotganingiz gol bo'lishiga aka. Ishonaman-da. Yutgan bolani qayerdan kiyintirasan? Yutgan bolanimi? Miller brenddan ketdi. Bolalar, bugungi videoda agar kim yutsa, Miller brenddan kiyinadi. Hozir sabablarni aytib chiqaman. Chunki bu yoqda juda ham katta assortiment, mana ko'rsanglar bo'ladi. Eng plyus tomoni детский ga ham bor. Formalardan tashqari butsi, сороконожка, футзалка, mana bunaqa двойка lar, bu yoqda krossovkalar ham bor, mana xilma-xil. Undan tashqari ko'chaga kiyish uchun mana bunaqa парадный lar ham bor. Bolalar, Miller brendni 3 ta filiali bor. Uchala filialda ham juda ham katta assortiment. Qidirgan narsalarni albatta topasizlar. Men nomimdan borsanglar, sizlarga bonus ham qilib berishadi. Описание da ссылка qoldirib o'tib ketganman. Ссылка dan bemalol ma'lumotni olsanglar bo'ladi. Mani promokodimni aytsanglar, обязательно bonus bo'ladi. Shuning uchun tez yozinglar, описание orqali ссылка ga o'tinglar. Do'stlar, bizda 3-задание bu burger, har bitta bola ikkitadan tepadi. Bolalar, burger что-то gol bo'lmayapti, urish kerak. Щёчка, щёчка da. Ha, salfetочка. Yaxshi, yaxshi. Bu bunisida mayli. Da бля. Мощный tushdi. Qattiq tushdimi? Zo'r tushdi, zo'r tushdi. O'zbekiston удар lar. Hozir Islom urolmasa bo'ldi, 5 shansli. Ha, Islom. O'sha taktika ikkitadan bitta ursam уже yaxshi. Shunaqa. Olib chiq, ey, yeta olaylik. Yaxshi, Islom. Boshqatdan. Слишком tepa, слишком tepa. Mayli, hozir bitta uraman, bitta uraman. Бля, mana shu teparoq teparoq. Abdujabborov. Yaxshi, Yaxshi, yaxshi. Qolgani kelishilgan edi, aytolmadim. Men san boyagi bo'q o'tkazgan golingni hozir baribir rezultat ta'siri bo'ladi. Turadi hammada. Buyuklar ham xato qilgan. Shunaqa mukammal inson yo'q, a? Shunaqa, voy. Odam Islomni gapi. Odam o'zidan qidirishi kerak, birovdan emas, o'zidan. Bitta gol sava chiqadi, gol urib qo'ysang, xunuk, fu, bir balo. Мусор gol ursang, мусор deyman. Chiroyli ursang. To'g'ri, мусор gol uraman. Lekin gol hisoblanadi baribir. O'sha bor narsani aytaman. San o'sha мусор golni ham urolmayapsan. Hop, мусор gol ursam, мусор gol deyman mana. Bo'pti, ur. Mayli, hozir bizga shans berishdi. Islomni ikkimi? Shunaqa. Killer ham удар i bor. Bilan ikkitadan ikkita ursam ideal bor. Mahmudxon Odilxonov. Uy, Odilxon. Yaxshi bo'q. Lekin mahani gapirasizlar, maha lekin zo'r turadi. Давай, давай. kelyapti. Birinchisi дизмораль qildi bori. To'sib turib, o'ziga o'zi qilyapti. Java, Java. Men bitta uraman хотя бы. Давай, давай, давай. Voy, ikkita urding-a, Jahon? Bir xil ketyapmiz. Давай, aka. Hozir nechta sizda? Давай. Tayyormisan? Хорош! Killer urmasa bizda bir motivatsiya qoladi. Man burgerni birinchi marta yeyapman, aytib qo'y lekin. Ha, boshiga tepingchi nima bo'lar ekan? Aka, kontent boshiga teping. Yaxshi. Bilamabdi birinchi marta, birinchi marta. Aldamabdi, aldamabdi. Hammasini man qoldim. O'tib ketdi. Ha? Ha, o'tib ketdi. Ya, bu yaxshi удар. Do'stim, давай boq. Eng chiroyli golga ovoz beramiz. Savanikimi yoki manikimi burgerlar? Bolalar, bizada keyingi raund bu one touch. Hamma ikkitadan tepadi, ko'ramiz. Kim necha ball olib ketadi. Bolalar, ikkita удар im bor. Urish kerak mana. Mana shu yerda hozir hal bo'ladi. Mana shu yerda ikkita urib yuborsam o'yinga qaytaman. Bo'lmasa Makvinga o'xshab uchib uchib ketaman. Yo'q, грудка olib tepsang bo'lardi. Nimaga otdi lekin? Sekinroq berdi, sekinroq. Voy voy voy, men top 3 talik seyf. O'sha gapda Jahonga ham. Jahon aytdi o'zingdan qidir. Sen birinchi o'zingga savol ber. Такой oyoq qo'yish. Shunaqa bolalar, ikkita gol. Nima deymiz endi? Yuziga sinani. Asensio. Давай, давай, Jamlonbek. Хорош. Ushlab olish kerak edi, ushlab olish kerak edi, ushlab olish kerak edi. Bu ham ushamadi, mana ushamadi. Hozir albinos удар ni ko'ramiz. Qani? Bo'ldi, ko'mir qoch. Agar bugun hozir olmasa bo'ldi, tamom. Qani albinos bos gazni. Prestou atenção, olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Lekin zo'r seyf bo'ldi, maha. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma rajadão. Sava nechi qoldi sizda? Ikkita. Давай, ko'mir, sen qoldingmi? Mana, endi taniyapman seni. Men qochib qo'yyapsam bu. Ha, mana zo'r. Fora Yozda nima bo'lib ketadi? Ha? Yozda. Kechqurun ko'rinmas ekansiz yozda. Yozda uni ustiga shashlik qo'yib qo'ysang, pishadi. Xo'p, do'stlar, hammada hozir maksimal intriga saqlanib turibdi. Hamma yutishi mumkin. Bizda oxirgi задание bu long shot, hamma uchtadan tepadi. Bitta hammada shans bor. В принципе, Javada ham ikkita, Savada ham ikkita, Islomda ikkita. Bolalar, oxirgi anaqa bo'lmayapti, короче, bugun. 3 ta imkoniyat, 3 ta ursam bilmayman, короче, нереальный ish qilgan bo'laman. Давай, Jahon qusish kerak ikki marta do'stim. Biz ham yutaylik Salmanxon YouTube'ida. Faqat Meh, давай, meh, meh. Meh! Voy voy voy, top 1 seyf. Ikkita sarginoshka olsang bo'ladi u pulga. Qaysi pulni? Narxini bilmaysanmi? Nimani? Depozitda. Yo'q, просто kiyintiradi. Depozit yo'q yo'qda. O'zini anaqasi bitta ishlayotgan Ha, bo'ldi. kompaniyasidan. Subem, subo, nossa essa do fim de Voy! Menimcha qiyin o'sha Jahon. Chiroyi uchun давай, Jahon. Центр dan tep. Bo'lmadi, bo'lmadi bolalar. Oxirida nimadir bo'lib qolar balki. Ko'ramiz. Tayyormisan? It. Da urmaguncha Jahon mana bitta tepaverasan. Rozimiz. Давай, Jahon. Si vienes a mi cama, a mi cama. Uy, uy, yomon emas. Нормально. Хуй с ним. Soch chiqara. Islom 2015. Mayli bolalar, ketaveradi nima deb. Dam olaylik bir. Killerda hozir 3 ta gol bor, menda 2 ta. Va menda 3 ta удар im bor. Minimum 2 ta urishim kerak-da. Shunaqa. 100% uradi baribir. Давай, it. Удар ga kuch qolmaydi-ku, urib. Itdan performance. Mami, come on. Mami, come on. Ikkitadan uchta bormi deyman. Bir bor. Bir bor. O'qidi bilishligiga. Hozir сука ni yana danliga tiqaman. Danliga yana tiqaman, ber. Bem sou Nossa, é só de um fim de semana. Islom kiyinolmayman-da. Rohit, men senga danliga tepaman dedimmi, bo'ldi. Gapirib uraman. Bo'pti, kiyinib ketsin bugun, mayli, to'y tepadan ketdi. Segura mais tá Men bu bolani yodlab olganman. Ne? Qotki bolalar bugun yutib ketsam. Final tepganday bo'ldi. Просто o'qib yoqdi. Varata o'qimaydi shu. Varata turadi, reaksiya bildiradi. Maha, bo'q. Maha, maha, maha. Bo'q, bo'q, bo'q. Motivatsiya qolmadi, бля. А так ближний. Voy, voy, voy. Bo'ldi, tugadi. Bo'ldi, motivatsiya yo'q-ku, men dismoraldaman жесткий. O'zini stilida. Foydasi yo'q, shuncha удар i. Chiroyli nima keragi bor, lan yutqizdi uni. Islomga o'xshab. Duvay. Uchtadan uchtada bo'lmasa uy ketdi. Davay aka, ushla urar. Men ishonmayman. San nimaga sog'liq болеть qolsin? Motivatsiya beraman. Давай aka. Meh, давай, do'stim, ты лучший. Yo'q, лучший. Mani do'stim лучший. Endi siz uchta ursangiz yutib ketasiz. Bu onasini hepsi hal ko'rsam bo'lishga vaqtli. Shou aka, shou. Shou qilgani kelgansiz, давай. Mana turamanu, keyin urasiz. Nima bo'lsa ham sochingiz zo'r ekan lekin. Yoqdimi? Menga реально yoqdi. Intriga bormikan bu rolikda? Настрой ga qarang, настрой ga. Gap yozib yuboraman aka, yutib ketsangiz hozir. Давай aka. Men ishonmayman. Islom yutdi, tos, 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 uchta девятка. Pero, sin, pero, sin, Maha danli yo'q deng a? Hozir lekin shuni ham ursangiz, Endi hozir danliga taklif qilib qo'yaman. Mana shu narsa yomon imboviyda bor. Давай, Meh, давай, ey, to'skin bo'ldi. Удар mi killer? Mambo, Da! chapa. Men bugun yutaman. Biz yutdik bugun. Voy, настрой qilib yotirdim bola 2 kundan beri. Meh menga aytuvdi, съёмка m bor edi. Tepa past kiyinib ketsa bo'ladi degandi. O'sha kundan boshlab kechqurunlari bilan настрой qilib uxlab o'shani o'ylab, uyg'ongandan ham o'shani o'ylab. Стилек дорогой, как Есентай. Она пизже, чем Зендая. Тяжелый люкс и легкий флекс. На мне корона, я как байтерек. Стилек дорогой, как Есентай. Она пизже, чем Зендая. Тяжелый люкс и Xo'p, bolalar, mana biz Miller Brandga keldik. Islomni ko'ryapsizlar, лук ini tepa past, cloud. Qaradim, tanladim bolalar, mana shu krossovkani oldim. И mana shu olimpikani oldim, trikosi ham bor, mana yeb o'tirmadim, но yaxshi keldi. Eng asosiysi usti yoqdi menga. Nima deysan, Islom, kelishga стоит mi, yo'qmi? Faqat честно o'tma. Ha, magazingami? Nimadir kerak bo'lsa kelinglar, mana bu bir Eng muhimi ko'p. Sotib tashlanglar. Xo'p, bolalar, agarda mani nomimdan kelsanglar, sizlarga bonus ham qilib berishadi. Shuning uchun o'tinglar, juda ham assortiment ko'p, hammasi qidirgan narsalarni topasizlar. Описание da ссылка qoldirganman, u yoqda hamma ma'lumotlar bor, bemalol o'tib ko'rsanglar bo'ladi. Do'stlar, mana ko'rdinglar, Islom yutdi, gapni Islom tabriklayman. Rahmat do'stim, joning sog'. Shuncha so'kib do'stim, joning sog' bo'lsin. Yana shunaqa formatda shunaqa katta priz chiqishini xohlasanglar, qancha like? 500 ta like. 500 ta deysanmi?